Mana biz el tanigan, el ardoqlagan, elparvar, vatanparvar, xalqparvar, oilaparvar, jonkuyar inson Safar Mallayevni qizlarini xonadonida qiz bola otaga mehribon bo'ladi deyishadi. Hamma qizlar ham farzandlar ham mehribon bo'lishadi-yu, lekin Dilfuzaxon otajoniga alohida mehr bilan, muhabbat bilan o'zlari ham otajoniga o'xshashlarini xohlab, mukofotlarini, ordenlarini, ko'krak nishonlarini ko'z qarachig'idek asrab, Xudo xohlasa otajonimday men ham mana shunday mukofotlarga loyiq bo'laman deb yaxshi niyatlar bilan asrab yurgan ekan. Otajonga bo'lgan e'tibor, muhabbat bularni sanab sanog'iga yetib bo'lmas ekan. Albatta, Gulbahor opam aytganday, dadam rahmatlini hamma tanirdi. Bizga har doim sizlarga bitta diplom, yaxshi familiya qoldiraman va ikkalasi sizlarni boqadi derdi. 11ta farzandni oyoqqa turg'izib, 29 martalab to'y qilib, mana el yurtga xizmat qiladigan farzandlar qilib ulg'aytirdi. Dadajonimni o'tganlariga 5 yil bo'ldi, lekin doim qalbimizda juda ham faxrlanaman mana shunaqa insonni farzandligidan. Dadangiz bilan bo'lgan eng yaxshi quvonchli voqeani eslab aytib bera olasizmi? Dadajonimni har yili sahnalarda 1-sentyabrda mustaqillik paytlari, Navro'z bayramlarida medallar olganda juda ham xursand bo'lardim. Siz hali 100 yilga kirasiz, 100 ga kirganingizda ham medal olasiz, yoningizda biz turamiz derdim. O'sha bayramlarda, sahnalarda prezidentimizni qo'llaridan medallar olganda juda ham faxrlanardim, xursand bo'lardim va harakat qilaman. Men ham xuddi dadamday inson bo'lishga va nomlarni oqlab yurishga. Biz doim zo'r fikr almashardik. Bizga doim to'g'ri bo'lishni, halol yashashni o'rgatgan va tibbiyot kollejida ishlaganman o'zim 19 yil. Har doim kelib, o'zi nazorat qilib turardi, ishlaring yaxshimi deb bizga juda ham nima desam ekan, ham mehribon, ham nafaqat bizga, butun tumanga juda ham mehribon. Bu men uchun begona degan so'z yo'q edi dadamda. Har bir insonni o'zinikidek qabul qilib, hammaga yordam ulashardi. Hech azob yo'q, hech bitta og'riq. Mening qalbim og'riganchalik yig'ilolmas dunyo dardlari. Men otamni sog'inganchalik so'ylamagan ko'ngil nolasin, to'ktirmagan ko'zim jolasin, sog'inmagan sher ham bo'lasin. Men otamni sog'inganchalik yashayverar hamma g'amini yeb, dunyo bilan ovunganchalik. Ammo bir kun sog'inar deb men otamni sog'inganchalik to'kdim dilim hasrat zorini, alashardim umrim borini. Sog'inolmas qushlar qorini, men otamni sog'inganchalik.